Kontraktim qolganini tezroq to'lash kerak ekan. Bo'ldi, bugun prorabdan so'rab ko'raman. Har doim shunaqa deysiz. Tezroq to'lamasak men imtihonga kira olmayman. Vahima qilmagin, harakat qilaman deyapman-ku. Bitta kursdoshlarimiz bilan o'tirishimiz bor-edi, shunga pul bering. Shuni olib tur. Telefonimni ertaga yoqarman. Shunga ham kam berasiz. Mayli, yaxshi boring. Hop. Jasur aka, qolgan pulimni oldindan berib turasizmi deb so'ramoqchi edim. Men ham hali qo'limga pul olganim yo'q. Tinchlikmidi? Keliningizni kontraktini hozir to'lamasam bo'lmas ekan-da. Shunga bir ilojini qilsa yaxshi bo'lardi, aka. Endi bitta san uchun xo'jayin kirib yalinishim qoluvdi. Haliroq so'rab ko'raman, ish qilurchi. Xo'p bo'ladi. Mazza qilib o'tirdi o'zi ham. Hey, yeb bo'ldinglarmi? Tezroq ish qilish kerak, turlaring davay. Sen ham tez-tez ovqating ye, telefon qilolmasdan. Mana shu ovqatingizdan berasiz, faqat yog'sizroq qilib bering. Keyin ani konditsionerni sal pasaytiring, urib yubordi. Bergan pulingiz aytgan ko'lamga yetmayapti. Aytdim-ku sizga. Kartamga pul tashlab yuboring.